başka ölüm holatları ham var mı? Tergovchilar bo'lganligi sababli hozirda ma'lumot bera olmaymiz. O'zbekistonlik mashhur Vayner Farhod Mannopovning o'limi sabablari media olamida keng muhokama qilinmoqda. Mitti Vayn taxallusi bilan ijod qilgan Vayner bir necha kun avval cho'milayotganda boshini basseyn devoriga qattiq urib olgan va jarohatlangandi. Bu haqdagi videoni marhumning yaqin do'sti va ijodiy sherigi Ulug'bek Shodibekov o'z sahifasiga joylagan. Hayotni o'zgartirgan ketdi mana. Sanchi nima qilganimni ham aytgansan-ku? Kuch ko'payib ketdi menga o'xshatdi buni ham. O'sha basseynni oxirida mana mashaqqacha kelyotdi. Mashq qurilgan mana mashaqqa. Farhodning o'zi esa sho'ng'ib kelayotganda suv ostida basseyn devoriga urilganini aytadi. Videoda marhum Vaynerning burni va peshonasi jiddiy jarohatlangani ko'rinadi. Sizga aytdim suv tegida. Ko'zim achib ketdi shu. Ko'zim yumdim, men hal ancha borib bitta razg'a olganim doq urildi. Hurmatli litrlar, burun mana qishayib qoldi mana sindi. Anaqa qoldi. I, mana plus paydo bo'ldi mana. Gruppegimda plus jo'natorsan desa, mana meni kallam tashlab. Keyinchalik Farhod Mannopov o'ziga shifo tilaganlarga rahmat aytib, Toshkent shahridagi klinikalardan biriga burnini operatsiya qildirish uchun borganini aytib, video e'lon qilgan. Videoda Vayner yaxshi kayfiyatda bo'lgani va burnini ko'rsatib, hazillashib ham qo'ygani ko'rinadi. Hamma hol-ahvol so'rab, shotlagan hammaga katta rahmat va nihoyat mana rinoplastika bo'yicha doktor Alini oldilariga keldim. Xullas, o'rta olaman mana burnimni. Mana bo'ladigan holat xudo xolisi. Ali aka 10 yillik tajribaga egalar bu sohada. Burun tashqaridan qiyshiqligidan tashqari ichidagi perigorodka juda bir tomonga qiyshayib ketgan, juda qo'pol qiyshuv, bir tomon to'liq nafas olmaydi. Xudo xolasi burunni nafas olishlarini ochib, ichidagi pachoqli bilan bo'lgan holatni tilda to'g'ri deymiz. Operatsiya qanchadan keyin o'keladi uje? Xudo xolasi 20 minut. 20 minutdan keyin mana shu hammasi tayyor, analiza topshirilgan. Duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Farhodning do'sti Ulug'bek uni ko'rgani kasalxonaga borib, bu jarayonni videoga olib tarmoqqa joylaydi. Videoda Ulug'bek do'sti bilan hazillashib, muxlislardan unga salomatlik tilashlarini so'ragan. Hozir plyusvoyni ko'rgani keldingiz. Ochibdimi? Senga zakazlar tushyapti matematika fanidan. Hozir kapni so'yaptilar. Bir pas turib operatsiyaga kirib ketdi. Lekin borib, qaraga mana qaraga. Ijalni turibdi. Bunaqa qilish hammaga emas. Keng sabr ko'paytiruvga bo'ldim. Bo'lib. Bemorni operatsiyaga tayinlashyapmiz. Vaqt bo'lsa, sekin-sekin omon kirib chiqadi operatsiya qilib xolos. Biroq Vayner operatsiyadan omon chiqmaydi. Telegram kanallarda Farhod Mannopovning o'limiga operatsiya vaqtida narkoz keragidan ko'proq berilgani sabab bo'lgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Ertalab operatsiyadan chiqmagan ekan. 3:55 da narkozni ko'p berib yuborganligi sababli deyishyapti. Chilonzorda bo'ldi deyishyapti bu voqeani. Hozir telefonni hech kim ko'tarmayapti ularni jamoasi a'zolaridan. Chiqdim hammasiga. Telefonni hammasini o'chib, bir xillar ko'tarmayapti. Instagramda Mitti Vayn taxallusi bilan tanilgan blogger Farhod Mannopovning o'limi yuzasidan tug'ilgan savollarga javob olish maqsadida StarMed klinikasiga tashrif buyurdik. Biroq klinika ma'murlari, rahbariyati, shifokorlari bizning savollarimizga javob berishni istashmadi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, narkozda qo'llangan dori vositasi ta'sirida bemorda kamdan-kam uchraydigan, ruscha aytadiganda zlokachественная гипертермия hodisasi kuzatilgan. Operatsiya vaqtida bemorda kuzatilgan xavfli gipertermiya juda kam uchrashi aytilmoqda. Xususiy klinika mutaxassislari, jumladan bemorni operatsiya qilgan shifokordan Farhod Mannopov bilan sodir bo'lgan holatning oldini olish imkoni bormidi yoki yo'q? U bosh qismidan yaqinda jarohat olgani ma'lum bo'lgan bir paytda nima uchun shoshilinch rinoplastika amaliyoti qilingani, bunga qanchalik zarurat bo'lgani haqida izoh olmoqchi edik. Biroq buning imkoni bo'lmadi. Shu bois boshi kuchli zarb yegan bemor operatsiyadan oldin neyroxirurg va travmatolog ko'rigidan hamda tegishli diagnostik tekshiruvlardan o'tib, keyin operatsiya stoliga yotganmi yoki yo'q? Operatsiya paytida bemorda qon ketish kuzatilmaganmi? Mannopovning hayotini saqlab qolish uchun qanday choralar ko'rilgani haqidagi savollarimiz ham ochiq qoldi. Farhod Mannopovning vafot etganligi holati yuzasidan Chilonzor tuman prokuraturasi tomonidan 5-mart kuni Jinoyat kodeksining 116-moddasi tegishli bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari tuman prokuraturasi tomonidan
olib borilmoqda. Hamda kasb yoki xizmat vazifasini lozim darajada bajarmaslik holatiga oydinlik kiritish maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligiga shifokorlarning harakati yuzasidan xizmat tekshiruvlari tayinlangan. Shuningdek, marhumning vafoti yuzasidan sudgoy tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Mazkur xulosalarni olingandan keyin tergov natijasiga ko'ra qo'shimcha ma'lumot taqdim etamiz. Vaynerning o'limini tergov qilayotgan prokuratura tergovchisi holat yuzasidan nima uchun Jinoyat kodeksining 116 moddasi 3 qismi bilan emas, balki 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani haqidagi savolga javob berarkan, Farhod Mannopov operatsiya qilingan klinikada boshqa o'lim holatlari ham kuzatilganini inkor etmadi. Bosh prokuraturaning ma'lumotiga ko'ra, Jinoyat kodeksining 116 moddasi 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bunda ya'ni bir necha odamlarning o'limi bilan, agar faqat blogerning o'limi yuzasidan qo'zg'atilganda 3 qismi bilan qo'zg'atilish kerak ekanda, demak boshqa o'lim holatlari ham bormi? Mazkur holat yuzasidan tergov sur bo'lganligi sababli hozirda ma'lumot bera olmaymiz. Tergov yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Eslatib o'tamiz, Farhod Mannopovning Instagram'da 1.2 million obunachisi bor edi. Media makonda bachkanalikdan yiroq xalqchil satirasi bilan tilga tushgan, o'z kuchi bilan ko'tarilgan Vayner Kunuzning subyektiv loyihasi mehmoni bo'lgandi.